Xullas qarindoshlar, sizlarni ham Instagramingizdan shunaqa raqamli bo'yaydigan rasmlar chiqaveradimi? Nahotki endi shuni ham Xitoydan zakaz qilib olsangiz deb o'ylayotgan bo'lsanglar, biz g'atimda buni sinab ko'rish kerak. deb turib Xitoydan o'zi ham eng katta raqamli bo'yaydigan rasmdan zakaz qildim qarindoshlar. Eng kattasi qanaqa razmerda bo'lishini bilmasdan turib, eng kattasini tavakkal qilib zakaz qilgandim. Shunaqangi katta bo'lar ekan bu jonivar. Albatta ichida hamma kerakli ranglarni solib jo'natishibdi. Qarindoshingiz Xitoydan arzimagan pulga zakaz qiladi-yu, bir dona zakaz qiladimi? O'zi ham salkam 10 taga yaqin rasm zakaz qildim. Har xil razmerlaridan zakaz qildim yetmaganiga. Xullas qarindoshlar, Xitoydan narsa zakaz qilishni bilsang qanday yaxshi. Xohlagan mahsulotingni Xitoydan arzimagan pullarga zakaz qilaverasan deb. Ha, buni ranglarini ko'pligini qarasanglar-chi. Endi esa eng asosiy protsesga o'tamiz qarindoshlar. Endi har bir raqamlarni bo'yab chiqishni boshlaymiz. Aynan mana shu daqiqalarda asablaringiz shunaqangi tinchlanadi. Albatta bu rasmni bir kunda bo'yashni iloji yo'q. Iloji borlikka boru, lekin o'zi bu asab tinchlantirish uchun qilingan narsa-da. Siz bir kunda o'tirib bo'yaydigan bo'lsangiz, asablaringiz tinchlanmaydi, naborat buziladi. Mazza qilib bo'yayman degan maqsadda birato'la kattasini olgandim. Xullas qarindoshlar, sizlar ham shu va shunga o'xshagan mahsulotlarni to'g'ridan-to'g'ri Xitoyni ichki marketpleyslardan ancha-muncha arzon narxlarda zakaz qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, mening profilim shapkasidagi link orqali Big Money School yopiq Telegram kanalimga o'tib oling qarindosh. Har biringizni kutaman, qarindoshlar.